Ayen şehirde, ayen şehirde. Mana o'tyotdilar ayen. Mana bittasi bo'lmagan-a va. İctimai tarmoqlarda ko'plab shov-shuvlarga sabab bo'lgan juda dahshatli avtohalokat aynan mana shu yerda sodir bo'lgan. Avtomobil aynan mana shu daraxtga urilib, ikkiga bo'linib ketgan, yarmi u tarafga, yarmi bu tarafga sochilib ketgan. Ushbu dahshatli avtohalokat Jizzax viloyati G'allorol tumanida shu yilning 4-yanvar kuni kechki soat 17:30larda sodir bo'lgan. Lasetti rusumli avtomobil haydovchisi yuqori tezlikda harakatlanishi oqibatida boshqaruvni yo'qotgan va yo'lning o'ng tomoniga chiqib ketgan. Transport vositasi daraxtga urilib, ikkiga ajralib ketgan. Natijada bir nafar shaxs og'ir tan jarohatlari bilan voqea joyida, yana bir shaxs shifoxonada vafot etgan. Shuningdek, avtomobil haydovchisi va yana bir nafar yo'lovchi tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Biz G'allorol tuman tibbiyot birlashmasiga yetib keldik. Kechki soat 6:00larda taxminan shifoxonamizga bemorlarni agonal ahvolda olib keldi. Ko'rsatilgan tibbiy yordam muolajalarga qaramasdan hayotini saqlab qola olmadik. Ikkinchi kelingan, birga olib kelingan bemorni tan jarohatlari, bosh miya chayqalishi, yuzidagi shilingan jarohatlar, o'ng qo'l barmoqlarining sinishi, tashxisi bilan kelgan bemorni kerakli muolajalar qilindi. Hozirgi vaqtda yashash joyiga qolgan davolanishni davom ettirish uchun javob berildi. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan G'allorol tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandiga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.